Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Buxoro viloyati Shofirkon tumanidan sizlarga ona bola sigirlarni ko'rsatyapmiz. Telegramimizga kelib tushgan videolardan boshladik bugungi kunimizni. Marhamat. Mana shu ona bola sigirlar hamda mana bu yerda hozir yana 2 3 ona bola sigirlarni, mana bu ona bola sigirlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Oldinda ko'rganlaringiz bir bolali, mana bu sigirimiz esa 2 bolali. Biri urg'ovchisi, biri erkak. 8 litrgacha sut beradi. Narxini, telefon raqamlarini hammasini men kommentariyada qoldirib o'taman. Kommentariyaga o'tasizlar. Kommentariyada hammasini telefon raqamlari ham bo'ladi. Mana shu ekranning tepasida ham nomerlar bor. Marhamat, aloqaga chiqib, savdolashib olaverasizlar. Narxi kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Narimon Renatov YouTube kanallaridan ko'rdik degan aka ukalarimizga sizlarga chegirmalari bor. Marhamat, bardonadan like tugmasini bosib, kommentariyada izohlaringizni kutib qolaman. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.